Malibu haydaydigan okalar har doim kassim-shimda bo'lishadi. Ularni nima ish qilishligini hech kim bilmaydi. Cobalt o'zi xunuk bo'lgani bilan haydaydigan okalar krasavchik bo'ladi. Spark'ga любой ish qiladigan bolalar haydaydi. Ularga Malibu, Cobalt, Gentra har doimgidek bir tiyin. Nexus'da yuradigan okalar uyim-joyim deydi. Ularga tuninglar umuman qiziq emas. Gentra katta bolalar, katta qizlar, qaruchi, maytfoni yo'q bo'lsa ham haydaydigan okalar har doim hurmatda bo'lishadi. Gentrani Mers rulsiz, Malibu 2 barsiz, tonirovkasiz hech kim haydamaydi. Malibu, Cobalt, Nexus 3 Gentralarga puli yetsa ham 06, 07 yoki 011 Jiguli olib haydab yuraveradi. Jigulini bilgan biladi, bilmagan GM mashinasini haydab yuraveradi.